Chuvalchanglar shudgorga tushgan chiqindilarni iste'mol qilib, qayta ishlab tuproq uchun bebaho mahsulot biogumus ishlab chiqaradi. Tuproqning unumdorligi esa mana shu gumusning miqdoriga bog'liq. Demakki, sun'iy kimyoviy o'g'itlar o'rniga tabiiy organik moddalardan foydalanish yaxshi samara beradi. Bu boradagi eng muhim vazifa yomg'ir chuvalchanglarni ko'paytirish va biogumusni sanoat usulida ishlab chiqarishni tashkil etishdir. Barcha sa'y-harakatlardan ko'zlangan bosh maqsad esa chiqindisiz ekologik toza qishloq xo'jaligi mahsulotlari ishlab chiqarish jarayonini yo'lga qo'yishdan iborat. Eng muhim narsa shuki, chuvalchangdan olingan biogumus yordamida olingan o'sha hosil inson sog'ligiga mutlaqo zararsiz. Hatto sog'lom o'sgan bolaga kasallik qanchalik yoki qiyin bo'lsa, chuvalchangdan olingan biogumus yordamida o'stirilgan o'sha meva-chevalarimiz ham mutlaqo kasallikka yoki hasharotlarga hujumiga uchramaydi, chunki ular sog'lomdir. Yetiştirgen mahsulotimiz esa ekologiya nuqtai nazaridan eng sof mahsulot. Endi mana shu chuvalchangdan olinayotgan biogumus unumdorligini ham oshiradimi tuproqni? Albatta, mehnat masalan, men o'zim shaxsiy tajribamda 22-23 sentner paxta beradigan yerda 60-70 sentner paxta hosili, 3 barobar ko'p paxta hosili olganman. Buni isbotlab ham bergan o'sha paytda. Hozir ham shuni isbotlab berishga tayyorman. Endi buni ko'payish qanaqa bo'ladi? Chuvalchangni ko'payish shu darajada tezki, 1 yilda boshida 1 kvadrat metr chuvalchangingiz 1 yil davomida 1000 kvadratga aylanadi. Ya'ni 1000 barobar ko'payadi. Endi undan tashqari buni hozirgina aytib, dori sifatida shifobaxsh xususiyatlarini olsak, bundan olingan biogumusni biz qishloq xo'jaligimizda inqilob yasashini olsak, bular hammasi qo'shilib kelyaptiki, bugungi kunda biz e'tiborimizni shu chuvalchangni ko'paytirishga qaratishimiz kerak. Ko'rib turganingizdek, mana bunday texnikalar yordamida biogumus tayyorlanadi. Tayyor gumuslar o'ta mayin, mayin va donador kabi 3 guruh bo'yicha navlarga ajratib olinadi. Birinchi nav tuproqqa solinganida tez eriydi va oson o'zlashtiriladi. Asosan o'simliklarni davolashda ishlatiladi. Ikkinchi navi esa issiqxona ekinlarini oziqlantirishda foydali. Donador gumusdan esa bog'dorchilik va dehqonchilikda foydalaniladi. Aytish kerakki, chuvalchanglar tomonidan qayta ishlangan organik chiqitlarning har tonnasidan 400 kilogrammgacha gumus olish mumkin. Bundan tashqari chuvalchang organizmida inson salomatligi uchun zarur bo'lgan 22 aminokislotalar mavjud va ularning 8-tasi boshqa mavjudotlarda takrorlanmaydi. Tez fursat ichida inson salomatligi uchun muhim hisoblangan mana shunday chuvalchanglardan kapsulalar ishlab chiqarilishi ham yo'lga qo'yiladi. Buning uchun esa barcha texnikalar olib kelingan. Xudo xohlasa, mana tez kunlarda bu jarayonni boshlaymiz. Mana o'zingiz ko'rib turibsiz, hamma kerakli asbob-uskunalarni olib kelib qo'yganmiz. Montaj ham qilingan. Mana bu da o'sha chuvalchangni quritib, undan parashok qilamiz. O'sha parashokni yana hozir siz aytgandek o'simliklardan olingan yana qo'shimcha moddalar bilan universal dori vositasi ishlab chiqariladi. Mana shu dori vositasini ishlab chiqaradigan mana bu kapsulalarga quyadigan, upakovka qiladigan, mana bu o'shani changlarini tozalaydigan, mana bularda esa yana o'sha texnologiyani o'ziga xos jarayonlar amalga oshiriladi. Ana u joydan esa hali ichkarida mana ko'rdinglar, tayyor kapsula pichetlangan holatda chiqib keladi. Yana bir e'tiborli tomoni, organik o'g'it ishlab chiqarishning bu turi katta mablag' va xarajat talab etmaydi.